Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yozning issiq kunlariga yetib kelganmiz. Mana basseynlarimiz bor. Manzilimiz Marg'ilon shahar, kombinat bozorida joylashgan. Mana bu yerda mana 103 damaslar turadi. Shuni ro'parasiga ochganmiz. Bu mol bozor tarafdan kelganda o'ng qo'llayimda keladi. Ko'chani boshidan kelganlaringda chap qo'llayimda keladi. Zontiklarimiz ham bir oyoqligi ham, bir oyoqligi ham bor. Telefon raqamlarimiz mana. Bular qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Mana shu eng arzon zontigimiz, bir oyoqli zontigimiz. Ko'pchilik salqinga, oftobga bo'lmaydi deydi, mana salqin. Ko'rishlari mumkin. Ehtiyot qilib ishlatilsa hammasi o'z xizmatini, vazifasini bajaradi do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar.